Tan oldinglar, muncha zo'r. Ah, Ali aka olib berganlar buni. Alijon olib berganmi? Ha. Rosa chiroyli narsa ekanda, qulay ekan. Shuni bizga sovg'a qiling. Alijon boshqa olib yurar. Mayli. Oyi, o'zimizga kerak-ku. Mayli, boshqa olamiz. Kichkintoy yotsin. Jonim. Mundoq qilib bozorga borsam bo'lar ekan. Voy! Rosa qulay ekanda bolaga. Katta bo'lib qopti, ko'z tegmasin. Ha, katta bo'lyapti. Nimaga kinayi? Bu oq sizga o'xshamaydi-yu. Siz qop-qorasiz-ku. Bolam, unaqadimi? Kamronjonim, mana ichim oppoqda bolam, o'shaning uchun oppoq tiqqanman. Sizlarni chaqalog'inglar qani? Ha, beshikda. Ha, beshikka bog'ladingizmi? Ha. Yaxshi qilibsiz. Tog'amlar yaxshimi? Yaxshi, Xudoga shukr. Yaxshilar. Kene, ichkariga kiring. Ha, mayli. Uni beshikka belamasam bo'lmaydi. Ha, endi bizniki bo'ldi-da, Ha. maylimi? Mayli. Voy, biram yaxshisiz-da. Oyi. Ha? Hayotingiz yaxshimi? Yaxshi, ko'z tegmasin. Izzat aka zo'r odamlar. Men buguncha qolsam bo'ladimi uyingizda? Bumikiga borgim kelmayapti. Bilmasam. Izzat akadan so'rab ko'rish kerak. Nimaga? Siz o'zingizning hayotingizga o'zingiz xo'jayin emasmisiz? Yo'q. Endi boshimda yerim bor. Hamma narsani ular hal qiladilar. Menimcha, yo'da masala kerak. Buving quvvatdilar. Alo. Asal, yaxshimisiz? Assalomu alaykum oyijon, yaxshimisiz? Va alaykum assalom. Ha, rahmat. O'zingiz yaxshimisiz? Kelib, bag'ringiz to'lib qoldi. Ha, gapirmang. U bilan gaplashdingizmi? Ha. Qo'llarini ko'rdingizmi? Ko'karib yotibdi. Ha. Bu qizni menimcha davolatish kerak. Ha. Mayli oyijon, gaplashamiz xalliroyini. Ha, bo'pti. Hop. Nima deyaptilar? Meni yana darrov yomonladilarmi? Yo'q, nima seni yomonlaylar? Hech yomonlaganlari yo'q. Qizingiz kelib bag'ringiz to'lib qoldimi? Bordim oldingizga deyaptilar. Keyin sendan xavotir olyaptilar. Qolarkanmi, kelarkanmi? Biz ham sog'inganmiz deyaptilar. Ne yomonlaylar? O'shanga men keyin gaplashamiz dedim. Hali anig'ini bilmayman-ku seni qolish ketishingni. Xo'p, qorning ochdi-ra? Oyi, bilasizmi nima yegim kelyapti? Nima? Kartoshka fri pishirib berardingiz-ku, damashniy qilib, boshqacha bo'lardi. Hali ham kartoshka frini yaxshi ko'rasanmi? Qilib beraymi? Qilib bering. Yer, yonimda o'tirgin. Men ovqat tayyorlayman. Xo'p. Kim? Ha, oching. Voy, oyijon, assalomu alaykum. Va alaykum Yaxshi assalom. keldingizmi? Ha, tinchlikmi? Nimalar bo'lyapti? Tinchlik. Nima to'polon qilib yuribsizlar yana? Hech narsa. Voy, tavba, hech tinch o'tirmas ekansizlar-da, ha? Kiring. Tiq etsa muammo chiqarasizlar-ya. Voy, bu kimni bolasi? Qo'shnini bolasi bozorga ketuvda tashab ketdi. Ha, voy, asal bola. O'zingizniki qani? Voy, ko'rmadingizmi? Pastda o'ynab yurishdi-yu. Ko'ringani yo'q bular. Yana orqa mahallaga ketishgandir-da. Yaxshi keldingizmi, oyijon? Keldim. Siz bo'lmasangiz, uyimiz vayron. Men bor ekanman, hech qanaqa uyingiz vayron bo'lmaydi, xo'pmi? Hali kelsin. O'g'lingiz ajrashmoqchi. Voy, men uni nima? O'g'limni sizga ajrashish uchun uylantiribmanmi? Yo meni deydi, yo o'shani deydi, xo'pmi? Hali kelsin. Yo'q, oyijon.
O'zgarib qolganlar. O'g'lingiz tanimaysiz. Suv sovuq qolganmi bilmayman. Voy. Xo'p, endi nima qilay? Siqilib yig'lab o'tiribsizmi? Ha? Oyijon, qanaqa qilib siqilmaysiz? 3 ta bola bor. Ajrashish nima degani? Hech qayerga ajrashmaydi. Men bor ekanman, oxirigacha yashaysizlar. Xo'pmi? Siz mashit turganingiz ham yaxshi edi. Sizdan qo'rqadilar, vohlidan kelardilar uyga. O'shaning uchun qishloqda turish kerak edi, xo'pmi? Chidamadingiz. Bekorga yetishmagan qaynanali kelin, qarqara kelin, qaynanasiz kelin, masxara kelin. Men bu bolaga ko'rsatib qo'yaman hali. Xotin qo'yishni. Bir iksim topib odam bo'lib qopdimi, ha? Xotogis kelib qopdimi yana? Hoy. Oyimga ham borib, qizingiz boshingizda qolsin, ishingiz ham deb chiqib ketibdilar. Eshitdim. Qudam bechorani xafa qilibdi. Telefon qildilar. Shunaqa jahlim chiqdi. Hayvon. Oyijon, Mana shu o'g'il o'rniga qiz tuxsam bo'lmasmidi? Qizlar bahab boshqacha bo'ladi. O'shaning uchun aqlingiz bo'lsa, qiz tug'ing yana, xo'pmi? voy, kerak emas, boshqa tug'mayman oyijon. Bu o'g'lingiz 3 ta bolani 5 ta qilib, keyin yana boshqasiga uylanaman deydimi? Kerak emas. Bu bolalarni boqishni o'ylang oyijon. Voy, men bor ekanman, och qolmaysizlar, xo'pmi? Bolalar ham och qolmaydi. Yaxshiyamsiz borsiz oyijon. Voy, men qari, yig'lamoqchimisiz siz? Men qari. Yo'q, Boringda, hammomga kirib, bitta cho'milib, chiroyli bo'yanib, o'zingizga qarab oling. Mana bu yurishingizni qari. Erkak kishi uydan topmagan narsani ko'chadan qidiradi. Xo'pmi? Ahvolingizni Yig'lamayman oyijon, nimaga yig'layman? Siqilib ketdim. Bolalar ham adam qattalar deb so'rab yotibdi. Assalomu alaykum. Voy jonim, meni lom-lom qizim, meni lom-lom. Qayerda yuribsizlar shunday issiqda? Ko'chada edik buva. Uy, semirib qopdimi bu? Kel. Qani Keldingmi? ukalaring? Pasta ular. Chiqis kelmayapti. Orqa mahallaga o'tib ketdilaringmi yana buving ko'rmabdilar. Ha? O'sha o'ynashyapti. Buva, oyim bilan adam ajrashmoqchi. Endi sen qoluvding shu gapni muhokama qilmagan. Kattalar ishiga aralashmagan, xo'pmi? Men bor ekanman, hech kim ajrashmaydi, xo'pmi? Xo'p. Adam ajrashsalar ham ko'zlari ko'r bo'ladi. Shahina. Shunda oyijonimni yo'qotib qo'yadilar. Voy, ona xotini, ha? Chig'ich oyijon. Ko'p-ya o'zingiz. O, lom-lomim o'zimmi? Olman tega olma tushadi, ha? Jonim. O'zingizga o'xshaydi, ona xotinligi. Sizga o'xshaydi oyijon. Sizga Voy, o'xshaydi. qaynona kelin tuprog'i bitta joydan olingan. Ikkalamizga ham o'xshaydi. Shunaqa. Voy, yaxshi ham keldingiz, nastroyeniyalarimni ko'tardingiz. Boringda, yuvinib chiqib bir aptangoringizga qarab oling, xo'pmi? O'zim ham tanimay Hozir qoldim. oyijon. Choy qo'yaymi, kofe ichasizmi, nima ichasiz? Kofe ichaman, kofe damlab bera qol. Xo'p. Katta qiz bo'lib qopdi-ya, bu yama. Shoptali? O, Shoptali. Anne, nimaga? Qo'rqib ketdingizmi? Yo'q, qo'rqmadim. Nimalar olib keldingiz? Voy, ro'zg'or ekan-ku. Voy, rahmat ey. Nima ovqat qilding? Shovla, Shovla. faqat go'sht yo'q. Ya mayli, ichini kovla. O'zing yeb o'tiribsan? Shaptoli yeyishga ham qo'ymang dadasi. O'zi shaptoli deysiz meni. To'g'rimi? Uzum yesam uzumsan deysiz. Shaftoli yesam shaftoli deysiz. Tarvuz yesam Xudoga tarvuzsan. shukr. Boshqa narsa yemaysan bo'lmasa. Nima yaxshi gaplar? Ha, tinch. Bordingmi Daryoni ko'rishga?
Bordim. Ko'rdim. Yaxshi, o'tirishibdi. Men bitta narsani tushunmayman-da, dadasi. Nimani? Daryoni eri bo'lmasa, ishlamasa, qattan uni xolodilnigi to'la turibdi. Shunda xolodilnigini ochuvdim. To'kilib tushay dedi. Narsa ko'pligidan dadasi. Endi rizq Allohdan. Xudo beryapti, qattan bilmayman. Shuning uchun to'la. Hayron qoldim-da. O'tga ko'pchilikning nimasi qo'shilgan misol uchun. Opam ham ro'zg'or qilib beradilar. Bu yoqda biz ham mana ro'zg'or qilib beramiz. Sinisi bor. Bu yoqdan bu qaynopasi bor, Asal. Ha. Bu yoqda jiyan bor. Ali ham yordam berib tursa kerak-da. Ali nima yordam beradi unga? Au, qarindoshchiligimiz uchun-da. Senga nima farqi bor? Birovni xaldenigi bilan nima ishing bor? Endi aytaman-da. Uyda keldi ketdi, yashashi zo'r. O'zi to'rxonagina uyimizga qancha pul sarflayapmiz-da. U butun boshli katta uchastkada yashayapti. Qanaqa qilib eplayapti ekan-a? Men qara, yomon ko'p gapirasan. Tur. Go'shtsiz bo'lsa ham ovqat yeysiz. Tur. Hop. Hozir. Shaftoli shirin ekanmi? Men yeysizmi? Yo. Sendan qolganini Yeng. yesin. Yo, yemayman. Yeysiz. Yeysiz. Yemayman. Yeysiz Yemayman. dedim. Agar yemasangiz ajrashaman. Bo'ldi, ajrashamiz. Opke ovqating. Yeysiz. Bo'ldi, yeymiz. Ber. Yeysiz. ber, Oling. ber. Oling, yeng. Siz ovqatingni. Bo'ldi mana. Bo'l. Voy. Kim bu? Kimsiz? Yaxshimisizlar qizlar? Yaxshi. Siz kimsiz? Kimga o'xshayapman? Biz qattan bilamiz? Bizani uyda siz nima qilasiz? Kim Sora? Man Sora. Unda Muniba sensan? Mamma. Siz kimsiz? Papugaymisilar? Siz kimsiz? Boshqa gapinglar yo'qmi? Aytsam baribir tanimaysizlar. Tushunmadim, sizni kim kirgizdi uyimizga? Oyog'im bilan yurib kirdim. Qarangga, oyog'ingiz bilan yurib chiqib keting, xo'p? Tavba, sizlarchi, kichkina bo'lsanglar ham yomon ona xotin ekansiz. Shunaqamiz. Siz qora xola xotinsiz. Yo'q, men hali xola xotin bo'lmaganman. O'xshatdi-da. Men qiz bolaman. Mana sizlarning ikkalanglarni ona xotin desa bo'ladi. Semiz, pakana. Kimisiz devos? O'smay qolganinglarga shunga gapiryapman. Qildiruv. O'zingizni bilib oling. Zato men ozg'in, bo'yi baland. Biz ham katta bo'laylik, keyin bo'yimiz baland bo'ladi, xo'p? Zubachiska. Agar boshinglarga urib katta qilishsa, sizlarni bo'yinglar o'smaydi. Qarangga. Shunaqa. Turya qol, chiqib ket uyimizdan. Kelgan mehmonni shunaqa haydaysizlarmi? Qanaqa mehmonsan? Bilasanmi men kim bo'laman? Gapirchi. Opanglar bo'laman. Nima? Endi opa paydo bo'ldimi? Bulargachi teng bo'lmaydi. Bularga tengamga bo'lmaydi. To'g'ri aytyapsiz. Mana endi opanglar paydo bo'ldi. Sizniki opa kerak emas bizga, xo'p? Ajrashaman bu bilan, yashamayman. Aybini ayt, nima qildi? Baribir ajrashaman. Yo meni deysiz, yo o'sha keliningsiz. Sen hozir meni gapimni qaytaryapsanmi, a? Mamdovut? Oyi! Ha? Yoqmayapti. Nima, bizning uyimizda yashaydimi? Yashaydi. Oyisi chetda bo'lgandan keyin yashaydi-da, qizim. Nima bo'ldi? Daryoni adresini topdingizmi? Yo'q. Topolmadim adresini.
Endi boshqacha yashayman oyijon. Ahmoq bo'lgan ekanman. Men qari, ot aylanib qozig'ini topadi baribir. Keyin esinikiga borib nima qilasiz? Adresini so'raysizmi? Yo'q, u dovdir o'zi olib boradi Daryoni uyiga. Ba'zan birgina sir butun bir oilaning ichiga yillar davomida yashirib kelingan qo'rquvni yorib tashlaydi. Aynan shu safar ham xuddi shunday bo'ldi. Chunki hamma yo'q deb ishongan haqiqat aslida tirik, nafas olayotgan, yig'layotgan bir chaqaloq qiyofasida qaytib keldi. Ammo eng dahshatlisi bolaning tug'ilgani emas, balki bu xabar ba'zilar uchun mo'jiza bo'lsa, ayrimlar uchun urush boshlanishining belgisi edi. Daryoning atrofida aylangan bu sukut oddiy yolg'on emas edi. Bu yillar davomida ayollarning tanasi, taqdiri va hatto onaligi ustidan hukm chiqarib kelgan odamlarning zulmiga qarshi ichida pishib yotgan isyon edi. Shu sabab bu qismda ko'rinayotgan har bir telefon qo'ng'irog'i, har bir shoshirgan nafas, har bir titroq ovoz aslida bitta savolga borib taqaldi. Endi bu sir ochilgach, kim kimni asraydi, kim kimni sotadi va kim kimning ustidan oxirgi hukmni o'qiydi? Daryoning bolani oldirmagani haqidagi xabar oddiy sujet burilishi emas. Bu serialdagi ko'p niqoblarni bir vaqtning o'zida yirtib tashlagan zarba bo'ldi. Chunki shu paytgacha uni zaif, qaram, bo'ysungan ayol deb o'ylaganlar endi uning ichida hech kim kutmagan darajada qattiq iroda borligini ko'rishdi. U yashirindi, u sukut saqladi, u yolg'iz qoldi. Lekin eng muhim nuqtada u ona sifatida o'z qarorini himoya qildi. Bu yerda Daryoning qo'rquvi bilan jasorati bir-biriga aralashib ketgan. U qochayotgan ayolga o'xshaydi, lekin aslida u o'zidan ham, oila bosimidan ham, erkaklar hukmidan ham ustun kelishga urinayotgan ayol. Aynan shuning uchun u haqidagi gaplar ko'paygani sari uning qadr-qimmati ham oshib boryapti. Endi Daryo faqat mojarodagi qiz emas, u butun oilaning yashirib kelgan jinoyatlarni yuzaga chiqaradigan markazga aylandi. Qorong'i tushgan sari Daryoning qalbi ham zulmatga botib borardi. U o'z bolasini bag'riga bosib, bir chekkada yolg'iz o'tirardi. Uning ko'zlari yoshga to'lgan, ammo yuzida qat'iyat ham bor edi. U bu bolani qanday qilib himoya qilishni o'ylardi, kimdan yordam so'rashni, kimdan esa yashirishni. Uning barmoqlari bolaning mayin sochlarida sayr qilar, har bir teginishda esa onalik hissi kuchayib borardi. U o'z uyini, o'z oilasini sog'inar edi. Lekin ularning qo'lida bolasi xavf ostida qolishini bilardi. Shu sabab u sukutni tanlagan edi. Uning ichida bir ovoz jim bo'l degan bo'lsa, boshqa ovoz qichqirar edi. Sen kuchlisan, sen buni uddalay olasan. Bu qismda eng qiziq nuqta shundaki, bolaga doir haqiqat hammadan oldin mehr uyg'otmadi. Avval vahima uyg'otdi. Demak, bu oilada chaqaloqning o'zi emas, chaqaloq nimani isbotlashi muhimroq. Kimdir uchun u orzu qilingan farzand, kimdir uchun sharmandalikning isboti, yana kimdir uchun esa yashirin tuzilgan rejaning buzilishi. Shu nozik farqni ushlash kerak. Chunki biror odam bolani ko'rib xursand bo'lishdan oldin endi nima qilamiz deb o'ylayotgan bo'lsa, demak u yerda sevgi emas, manfaat hukmron. Ayniqsa Daryoning ortidan yugurayotganlar orasida qayg'u bilan nazorat, mehr bilan egalik bir-biriga aralashib ketgan. Hamma uni topmoqchi, lekin hech kim uni tinch qo'ymoqchi emas. Hamma uning taqdirini hal qilmoqchi, lekin juda oz odam uning ko'nglida nima kechayotganini his qilishga urinmoqda. Oradan bir necha kun o'tgach, Daryoning onasi bilan uchrashuvi bo'lib o'tdi. Ikkala ayol bir-biriga qarama-qarshi o'tirishdi. Ular orasidagi stol esa yillar davomida to'plangan so'zlamasliklarni ifodalagandek edi. Ona qizining yuziga tikildi. Uning ko'zlarida aralash his-tuyg'ular bor edi. U qizini sog'ingan edi, lekin uning bu harakati oilaga qanday ta'sir qilishidan qo'rqardi. Daryo esa onasining nigohida tanbehni ham, mehrni ham ko'rdi. Uning qalbi ikkiga bo'lindi. U onasining quchog'iga otilib yig'lamoqchi edi, lekin ayni paytda undan yuz o'girib, bolasini olib ketishni ham xohlardi. "Onajon", dedi Daryo ovozi titrab, "men sizni juda sog'indim, lekin men qayta olmayman. U yerda meni tushunishmaydi, mening bolamni ham tushunishmaydi." Onasi qo'llarini cho'zdi, qizining qo'llarini ushladi. "Qizim, sen har doim mening qizimsan. Ammo bu ishni qanday qilib yolg'iz uddalaysan? Senga yordam kerak. Oila senga yordam bermoqchi.
Yordam emas onajon, dedi Daryo boshini chayqab. Ular nazorat qilmoqchi. Ularning yordami meni va bolamni bo'g'ib qo'yadi. Men o'z qarorlarimni o'zim qilishim kerak. Onasining ko'zlarida yosh paydo bo'ldi. U qizining qanchalik o'zgarganini, mustaqil fikrlayotganini ko'rdi. Bu uni faxrlantirgan bo'lsa-da, qo'rqitardi ham. Qizim, dedi u ohista, lekin sen yolg'izsiz. Bolaning otasi haqida nima deyman? U nima deydi? Daryo labini tishladi. Bolaning otasi haqida gapirishni hali vaqti emas. Men hozir bolamni himoya qilishim kerak. Qolgan hamma narsa keyin. Daryoning onasi bilan bog'liq sahnalar butun qismning eng og'ir psixologik qatlamini ochdi. Tashqaridan qaraganda u yig'laydi, bag'riga bosadi, afsus chekayotgandek ko'rinadi. Ammo bu quchoq ichida sof mehr bilan birga kechikkan mulkka egalik hissi ham bor. U qizini yo'qotib qo'ygan ona emas, balki nazoratidan chiqib ket. Ba'zan birgina sir butun bir oilaning ichiga yillar davomida yashirib kelingan qo'rquvni yorib tashlaydi. Aynan shu safar ham xuddi shunday bo'ldi. Chunki hamma yo'q deb ishongan haqiqat aslida tirik, nafas olayotgan, yig'layotgan bir chaqaloq qiyofasida qaytib keldi. Ammo eng dahshatlisi bolaning tug'ilgani emas, balki bu xabar ba'zilar uchun mo'jiza bo'lsa, ayrimlar uchun urush boshlanishining belgisi edi. Daryoning atrofida aylangan bu sukut oddiy yolg'on emas edi. Bu yillar davomida ayollarning tanasi, taqdiri va hatto onaligi ustidan hukm chiqarib kelgan odamlarning zulmiga qarshi ichida pishib yotgan isyon edi. Shu sabab bu qismda ko'rinayotgan